Bog'ishamol City'da bugun arzon narxda bu новостройка mizni 8-qavat sotiladi. Joyimizda aniqroq lokatsiyasi haqida tushuntiradigan bo'lsam, Поворот eski choy fabrika o'rnidan bu новостройка miz barpo qilingan. Buni sizlar bilan qisqacha ko'rib o'tamiz. Kvartiramizda 7 ga 24 lift xizmatimiz mavjud. Liftdan chiqishimiz bilan to'g'rida joylashgan bu kvartiramiz. Ko'rishinglar mumkin, yaxshi sifatli eshik romlari o'rnatilgan. Kirishimiz bilan o'ng qo'lda alohida санузел larimiz ajratib o'tilgan. E'tibor berasizlar, kvartiramizni yuqoridagi bo'lingan devorlari olib tashlangan. Kvartirani xarid qilgan inson bemalol o'zini вкус ida bo'lib olsa ham bo'laveradi. Kvartiramizda 60 kvadrat metri, 50 kvadrat metr. Bu yuqoridan ko'rinishi. Kvartiramizni ko'rdinglar, kommentariyada bemalol o'z fikringlarni bildirib qolishinglar mumkin. Bilmaganlar uchun Bog'ishamol City'da birinchi, ikkinchi, uchinchi qavatlarga nisbatan yuqori qavatlarning narxi ancha qimmat yuradi. 800-900 ming dollargacha. Bizda bu kvartirani hozir arzondan arzon kanalda egalariga naqd sirojchi pul kerakligi uchun bor yo'g'i 37 400 dollarga berib yuboramiz. Ulgurib qolinglar. Bundan ham arzon uy joy va kvartiralar sirmasligi uchun bizga подписаться bosib qo'ying.